xonandamiz, san'atkorimiz. Qarsaylarni qarsillatib chalib qo'yasizlar. Marhamat, Sardorbek Abidov. Marhamat. Opajonlar, men bir og'iz gapirmoqchiman. Opajonlar, to'y o'zi 2 soat, 2 yarim soat bo'ladi. Zo'r bugun joyi. Qolganiga og'izlar qoladi. Shuning uchun muzika tiring dedim, chovchiqib o'ynab qo'ydim. Ha, unaqa demasangiz ham bugun hammasi yangi kuylak kiyib kelgan. Kuylak o'tkizgani qo'ymaydi, o'zi olib chiqaveradi kuylakdan o'raga. O'tirsanglar o'tirib qolasiz. Shuning uchun birinchi ko'ring. Navbat Sardorbekka va ham tovoqlarga. Marhamat. Rahmat, rahmat, sağ olinglar. Ustozlarimizga qahqaha guruhasiga bitta chiroyli qarsaklar bo'lsin. Ustoz, sağ bo'ling, salomat bo'lingizlar. Xalqimizni, elimizni mana shunday yaxshi kunlarida birga birgalikda xizmatda bo'lish nasib. Sağ bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar. Xudo xolasa
nikah to'ylariga ham kelib xizmat qilish va qatorimizdan hech kim kam bo'lmasdan xizmat qilishni Allohdan so'rab qolamiz. Ota-onasi o'ylaganday farzand bo'lsin. Mana shu janjigina toyvonlarimizga bitta chiroyli qarsaklar bo'lsin. Sen yoldaşım, arkadaşım, senin birliğin, sen yoldaşım, sen yoldaşım, arkadaşım, senin birliğin, sen yoldaşım. Yaman yaktı Allah Sabriler Selamet bulunlar. Dünya türgünçe türüler. Yeah, thanks.